Traderlar eng ko'p yo'l qo'yadigan 6-chi xato texnik analizga 100% ishonib qolish. Traderlarning ko'pchiligi, do'stlar, ichidan jar ketayotgan bo'ladi, sizga bildirmay. Hech kim o'zini zo'rman deb katta gapira olmaydi bozorda. Ustozimiz aytganda, siz 9 ta zo'r sdelka qiling, lekin bitta xato qilasiz, bitta xato qilasiz, o'sha 9 ta sdelkada qilgan foydangizni hammasini yuvib bozorga pulingizni topshirib chiqib ketasiz. Tushunyapsizmi? Hech qachon bozorda katta gapirmaysiz. Bozorda manaman degan zo'rlarni ham nima qiladi? Burnini yerga ishqalab tashlaydi bozor. Bozor beshafqat. Shuning uchun doim har ikkala tomonga tayyor turish kerak. Biz to'g'ri shubhalanmaymiz Bitcoin narxi ko'tarilishiga. Lekin biz tayyormiz. Bitcoin narxi 13 ming dollarga tushsa ham biz tayyormiz. Texnik analizda do'stlar, ko'rsatkichlar, indikatorlar hammasini umumiylashtirish kerak. Bitta indikatorga yoki bitta svechnoy patternga qarab ish qilish noto'g'ri. Bir qancha omillarga, kamida bir 3 ta 4 ta asosga suyanib, keyin savdoga kirish tavsiya qilinadi.